Ama o'zimdayam ayıp katta. Onu bir chekkaga olib gaplashishim kerak edi. Onalik qilishim kerak edi. Xohlamayotgan bo'lsa, biz istaganimiz uchun rozi bo'layotgan bo'lsang, o'zim hal qilaman deyishim kerak edi. Shunda bu darajaga yetmasdi. Xudo xohlasa kelishdi. Hamma ketdimi? Sizlarga ovqat olib kelgandim. Ko'rgan kechirganingiz shu bo'lsin, Besima xonim. Bolalaringiz tufayli ro'shnolik ko'rolmayapsiz. Nima bo'pti? Nega kelishmabdi? Alloh dushmanlarni yuzini teskari qilsin, ilohim. Nima bo'lganini aytmaysanmi, qizim? Kamron ishonchini suiiste'mol qildimi? Janjallashdingizmi? Nima bo'ldi, qizim? Nega yig'layapsan? Nega marosimga kelmadinglar? Hammani oldida bo'ynimizni egdinglar-ku. Men aybdorman, bo'cha. Ming bor uzr. Ruxsat bersangiz, ketsam maylimi? Ketdik jumala. Uygami xo'jayin? Kamronni yoniga. Uni qayerda ekanini bilaman. Nima bo'ldi? Tamommi? Butunlay ayrildingizmi? Tamom degani bilan tamom bo'larkanmi? Yo'q. Seni tamom qilsa ham o'zi tamom bo'lmaydi. Tamam. Ayrıldık. Nima bo'lgan taqdirda ham orangizga yillar, yo'llar tushsa ham sizlar oshiqsiz. To'g'ri albatta. Ayrilsak ham uning akasi, do'sti, yordek bo'lib qolaveraman. Biri tugasa, biri qoladi. Uni hech qachon tashlab qo'ymayman. Lekin bu haqiqatni o'zgartira olmaydi albatta. Ferida va men. O'rtasidan yirtilgan suratdan farqimiz yo'q. Dugonajon? Feride, nima bo'ldi Dugonajon? Nega kelmading? Yoki ayrildinglarmi? O'zlarini fotiha marosimlarida qatnashmadimi? Barmoqda o'ziga ham yo'q. Feride! Feride! Voy! Feride! Feride, Dugonajon, turish o'rniga yordam beringlar. Nima bunday qilma? Tur, Feride, ko'zingni och. Sen bizni nima qildin? Sen kelib bo'ldi. Ustozni chaqiringlar. Ajdar, yana qo'y.
Senga ham qoyil qolish kerak, birodar. Shuncha ichsang ham qilt etmayapsan. Shu odamga bir narsa deng yoki o'zim bir narsa qilib qo'yaman. O'zicha sen bilan suhbatlashmoqchi bo'lyapti. Sen unga qarama. Xush kelibsiz. Tashakkur. Bizni xoli qoldira olasizmi? Umid uyg'otib, ishontirib, yarim yo'lda qoldirgan odamining haqqini ikki jahonda ham to'lolmaysan, o'g'lim. Bor, qilgan ishingni to'g'irla. Bechoraning ko'nglini ol. Ayt menga, kanini qayerdan oldingiz, dada? Kecha kechqurun Narimonning yoniga bormadingmi? Feride darrov yoningizga yugurib borib aytibdi-da. Bekorga ayblayapsan uni. Ikki og'iz ham gapirgani yo'q. Hatto ayb menda deb seni himoya qildi. Nima qilding? Qanday qilib uni parishon qilding? Rostini aytsang, urarlar, xushomadni suyarlar. Hech kimga dardimni aytmayman. O'tir. Majbur qilmang, dada. O'tir, o'g'lim. Xo'p, yaxshi. Nima qilding? Gapir. Aytsam ishonasizmi? Ishonmasam so'rarmidim. O'zingizga keldingizmi? Feride. Ismingiz nima, yosh qiz? Cho'lqushu. Yiqilayotganida boshini bir joyga urib olmadimi? Ismini aytayotgan bo'lsangiz, cho'lqushu uning ikkinchi oti. Bu necha cho'lqushu? 6. Bucha? 5. Isitmasini ko'raylikchi. Ancha yuqori. Mutaxassis ko'rsa yaxshi bo'lardi. Men Kamronbeyni chaqiray. Matilda xonim. Shart emas, yaxshiman. Kasalxonaga bormasangiz bo'lmaydi. Aks holda asorati qolishi mumkin. Xo'p, o'zim hal qilaman. Siz boravering. Xudo shifo bersin. Xonim. Rost yaxshiman. Ozgina uxlasam tuzalib qolaman. Yo'q, bo'lmaydi. Mishel yordamlash. Fridani ustini almashtiramiz. Men o'zim. Xo'p. Mishel yoningda qolsin, yig'ilib tushma yana. Mayli qizlar. Kamron bilan biz ayrilishdik. Xullas, men Feridaga xiyonat qilganim yo'q, dada. Ammo u menga ishonmayapti. Axir meni yaxshi biladi-ku. Xiyonat qilgan deb o'ylayapti. Uning ko'z o'ngida beaxloq odam bo'lib chiqyapman. Buni o'zim hal qilaman. O'quvchi qiz bilan gaplashaman. Gaplashmang, dada. Gaplashadigan ishi yo'q. Feride shunga ishonib yuraversin. Ammo bema'ni sabab tufayli ajralib ketaverasizlarmi? Tushunmayapsiz, dada. Sababi bu emas. Feride meni istamayapti. Meni tashlab ketishga tayyor u. Har imkondan foydalanyapti. Ana shunga xafa bo'layapman.
Bana bundan yana bir. Menga qara, xiyonat qilganiga ishonching komilmi? Bilmayman, Mishel. His qilyapman. Bir tomondan Kemron bilan gaplashib, unga yaqinlashmoqchi, uzr so'ramoqchi bo'lyapman. Boshqa tomondan esa xiyonat qilgani uchun azob chekyapman. Bir nima bor. Meni mana bu yerimdan tutgan, Kemron yoniga borishga yo'l qo'ymayotgan narsa. Narimon bilan uni yuzlashtirsang-chi? Aslo. Juda xunuk ish bo'ladi. To'g'ri. O'sha yalmog'iz hech nima bo'lmagan bo'lsa ham bo'ldi deyishi mumkin. Maslahatimni qaytarib oldim. Qani qizlar, tayyormisiz? Nima qilyapsiz? Sekinroq. Firide, sen şu yerde oturup dur. Ben doktor topay. Bilesiz mi yok mu? Ama beni bora digen joyim yok. Seni uyumayayım ben. Omadimiz bor ekan. Navbatchi doktor tanish bo'lib chiqdi. Boshqa kasalxonaga boraylik. Bunday qilma, Feride. Iltimos xonim, menga tegishini istamayman. Qo'y, Feride, ko'rinishing yomon. Mendan nari tur. Yaqinlashma menga. O'tinaman, xonim, ketaylik. Qani, yur, Feride. Tegmang unga. Tegmang. Boshqa doktorni chaqiring. O'zim doktorman, xonim, o'zim ko'raman. Yo'q, rahmat. Sizdan boshqa doktor bo'lsa, chaqirib yuboring. Feride'nin ko'rinishi yaxshi emas, uni davolash kerak. Ruxsat eting, iltimos. Bir ko'rib qo'yay, nima bo'lgan bilay. Yo'q, unda kerak emas. O'g'lingni to'yib quchoqlab ol. To'g'ri aytgan ekansan. O'g'lim, arslonim meni. Xafa bo'lma, bolam. Qismat shu ekan. Uf, nima balo ichdinglarmi? Xizmatkorlar nega eshikni ochmayapti? Men ochtirmadim. Hamma eshitganlar kelishyapti. Odamlarga gap kerak, jonimga tegishdi. Bu yaxshi emas axir. Boring, oching, bir joningiz chiqsin. Ermak qilib ham kelishyapti. Go'yo uyda maymun o'ynatyapmiz. Mish-mishga qiziquvchilar, ko'ngil so'rovchilar jonga tegdi. Yaxshilab javoblarini ber, ketishsin. Yo tavba. Shunaqa ham bo'lar ekanmi, ertalabdan beri taqir tuqur. Sen ham o'tir qizim. Nima bo'lyapti? Nega eshikni ochmayapsizlar? Kemron! Kemron chaqirib bering. Safida nima gap? O'g'limni ovora qilishni istamayman. Gaping bo'lsa menga ayt. Aslida aytmay ketaversam ham bo'lardi. Nimani? Feride kasalxonada. So'qotib ketyapman, xonim. Hozir dori ta'sir qila boshlaydi, Feride. O'zingni yaxshi his qilasan. Endi uxlashga harakat qil.
isitmasini tushirishga harakat qilsam ham bo'lmadi. Hali ham 39.5. Isitmasini tushirmay turib boshqa hech nima qila olmadim. Qayerda? Maktabda hushidan ketdi. Doktor chaqirtirgandik, foydasi bo'lmadi. Ruxsat etsangiz, Feridani bir ko'rsam. Xo'p. Ferida. Ferida. O'ldim, u jahannamga tushdim shekilli. To'g'ri. Odam qochib qo'lga tushgan joyi jahannam bo'ladi. Qiziq, qaysi birimiz uchun jahannam ekan, ha? Kel. Dur. Ana shunday. Yaxshi. Boshqa doktor davolashini xohlayman. Bunga haqqing yo'q. Qo'rqayapman. Bo Voy! Dumbul! Og'zi burningni qon qilaman. Boshingni devorga urib yoraman. Qo'rqmading, yana jahl qilyapsan. Kechamda qo'rqdim. Nega qo'rqarkansan? Burnimga urding-ku. Chunki men sehrli so'zlarni bilaman. Qo'rqganimda ichimda ularni aytaman. Qanaqa so'zlar? Qani endi chuqur nafas ol. Qizim qalay. Kim? Nejmiya. Yaxshi. Kamchiligi yo'q. Bir kun kelinglar, sizni mehmon qilish biz uchun sharaf. Sharafdan nasiba shunday bo'lar ekanmi? Nima dedingiz, eshitmadim. Nasib qilsa deyapman. Nega kasal bo'ldi ikkina? Xafalikdanmi? Biz ham borsakmikin xola? Kamronni ko'rmadingmi? Men ham boray desam qanday jahli chiqdi. Selim ularning yonida bo'lgani uchun biz birga borishimizni istamadi. Ah, Feride. Ah, mujgan. Kasali og'ir bo'lmasin-da. Xudo asrasin xola. Duo qilaylik. Allohim, davosiz dard bermagin. Amin. Qiziq, chali qushiga nima bo'lgan ekan, ha? Doim bir dard chiqadi. Bechoragina, hamma narsani ichiga yutdi. Shunga kasal bo'ldi. Tavba qildim. Indamayman deyman-u, ammo gapirmay tura olmayman. Nima bo'ldi? Hammasi shularni aybi. Qarang, Nejmiyani jinniga chiqarishdi. Qizimizni ahvoli ma'lum. Meni kechirasizlar-u, ammo ikkita qizni eplay olishmadi. O'ylab ko'r. Katta bekam.
qanday edi ya? Besima xonimning onasi. Uchta qizi bor edi. Sen bilan menga o'xshaganlardan 10 tasini uyda boqib katta qildi. Ammo hech birining qusuri bo'lmagan. Bu gapingiz bilan Besima xonim eplay olmadi deyapsizmi? Ha-da. Baqirish, chaqirish bilan, yer tepsinish bilan bu ishlarni bajarib bo'lmaydi. Mehr ko'rsatishda ham adolatli bo'lish lozim, jahl qilishda ham. Bolalaringa nisbatan hamma payt adolat ko'rsatish kerak. Bu xonim esa Kamron beni yonini olib Feridani yer bilan bitta qilyapti, bechorani. Voy, Feriday xolasining jahlidan qo'rqib kasal bo'lganmikin-a? Katta bekamiz bunday emasdi. Ha, bolalari bir ish qilib qo'yishganida shirangina qilib, "Ayt qo'zichog'im, gapir jonim" derdi. Ammo boshqa bunday ish qildirib qo'ymasdi. Nimasini aytasiz? Doim uni aytgani bo'lardi, ammo hamma o'z xohishim bilan qildim deb o'ylardi. Ha, juda mehribon ayol edi, rahmatli, juda ham. Demak, ikkita bola tuqqan bilan ona bo'la olmas ekanda? Bilar ekansan. Menga qara, bunga sen tus soldingmi? Yo'q, u soldi. Nima gap, sho'r bo'ptimi? O'zinoch. Bu yering og'riyaptimi? Bu yerchi? Ukol qilaman. Ukol? Rostdan kasalmanmi? Ha? Miyangdagi ayyor tulkilar tufayli virus tushibdi. Kamron, ukol qilmasangiz bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Feride. Tomirdan yuboraman. Qo'lingni uzat. Qo'rqyapman, Kamron. Feride. Senga zarar yetkazmayman. Xotirjam bo'l. Kichkinaligimda bir sevgilim bo'lardi. Qo'rqqan paytda bir tez aytishni qaytarardi. Bilaman, eslatdingiz. Ma'nosiz gaplar. Nima bo'lganda ham foyda berardi. Xo'p, men ham aytaman. Ko'zlarimga qara. Yoki ko'zingni yum. Meni bu ko'zlarim faqatgina sizga qarash uchun yaratilganday. Qalb kimga tegishli bo'lsa, ko'z unga qaraydi. Bo'ldim. Kechasi shu yerda qolamiz. Ismasini tushirishim kerak. Ahvoli qalay? Kechirasiz. Og'ir bo'lmasligiga harakat qilaman. O'pkasiga o'tish xavfi bor. Ko'rsam bo'ladimi? Uxlab qoldi. Ertaga maktabga bormasa kerak. Hatto bir necha kun bormay turadi. Hujjat yozib beraman. Kasalxona shifokori yozib beradi. Ertaga maktabga jo'nataman. Yozib beraman. Kerak bo'lsa o'zim olib beraman. Dada, siz bora qoling, kutmang. Shu yerda qolaman, o'g'lim. Dekordan dekorga kutmang, dada. Bora qoling. Uxlamasam ham bo'laveradi. Xavotir olmang. Janjallashmaymiz. O'z ko'zim bilan ko'rmaguncha ishonmayman. So'z beraman, janjallashmaymiz. Arslon bor joyda shoqol qochib qolishi kerak aslida. Bora qoling,
uydagilar xavotir olib o'tirishgandir. Siz yaxshi shurva tayyorlating, toza kiyimlar bilan birga Jumala afandidan berib yuboring. Mujgan tayyorlab beradi. Mademoiselle, xohlasangiz sizni maktabga tashlab o'tamiz. Xursand bo'lardim, rahmat. Xayr. Yaxshi boring. Tashxising qanday? Nima qilasan? Hujjatga yozaman. Hujjatni o'zim yozaman. Sen qo'l qo'yib berasan. Tarif rejalari. Feridaga qanday ukol qilding? Nega so'rading? Shu xonadagi shisha idishdagidan qildingmi? Ha, shamollashga qarshi doridan. Eyvoh. Nima bo'ldi? Uni ichiga boshqa dori solgandim. Nima solganding? Hozir esimda yo'q, yangi dori ustida ishlayapman, tarkibini bilmayman. Nima solganding, la'nati? Nima? Qo'zira qayt. Nitratga o'xshash narsa. Qo'zir seni. Jim, o'zingni bos. Tomirdan yuborganmiding? Tomirlari yorilib ketmasin. Kalitni yo'qotdingmi? Sendami u? Feridaga bir narsa bo'lsa, abjag'ini chiqaraman. Ferida. Ferida, tuzukmisan? Ko'zingni och. O'tiraman, Ferida. Ferida. Kamron. Tuzukmisan? O'zingni qanday his qilyapsan? Sovqotib ketyapman. Bo'ldi, hozir seni istib qo'yaman. İstemez seni. Xavotir olma. Xotirjam bo'l. O'zingni och. Och, och. Och, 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 och. Och. Endi insof kirib eshikni ochmoqchi edim, ha? Kelibsiz pocha. Feride tuzumi? Nima bo'pti? Nima kasal ekan? Shamollabdi. Biroz holi yo'q ekan. Hech nimani yashirmayapsizmi? Sayfiddin afandi? Nimani yashirarkanman? O'g'lin nima degan bo'lsa shuni aytayapman. Faqat oddiy shamollashga o'xshamaydi. Bechora yonayapti. Biz ham borsak bo'lardi. Ertaga olib boraman. O'g'lim Feridega sho'rva pishirsin dedi. O'zim sho'rva qilaman. Hozir o'zim tayyorlab beraman. O'zim qarayman. Siz ishingizni qiling.
Feride'ni ko'rdingiz mi? Qalay? Eshik orqasidan ko'rdim uxlayotganda. Shamollagan, kuchdan qoldi. Yegan ovqatini ham tayini yo'q. Ikki luqmaga to'yadi. Buni ustiga xafa bo'ldi. Sababi shu. Men maktabdan chiqishim bilan hushidan ketganmish. Yomon gap gapirmaganmi deysiz? Gap nimadaligini so'radim, u esa yig'ladi. Hech nimani aytmadi. Gap nimada ekan? O'g'lingiz bilan kelganingizda to'g'ri aytgan ekansan dedingiz. To'g'ri, haq ekansan. Feridani o'zi xohlamagan holda majburlatmas. O'g'ling ham shunday fikrda. Feride Kamronga rozi bo'lishini burch deb bilgan. Nariman masalasi chiqqach ayrilishibdi. Lekin siz hali ham Feride o'g'lingiz bilan turmush qurishni xohlamasligiga ishonmayapsiz. Bugungi holatini ko'rganingda sen ham ishonmasding. Qani, yotchi. Ana shunday. Jumala afanda hozir sho'rva olib keladi. Suv ichasanmi? Qalalda deyma. Tan ol, beg'ubor hazil edi. Yana qanaqa hazil? Saboq chiqardingmi, shuni ayt menga. Eshikni qulflab meni xonaga kiritmay, Feridani qo'riqlay olaman deb o'ylayapsanmi? Agar unga ziyon keltirmoqchi bo'lganimda, ancha vaqtim bor edi, qilgan bo'lardim. Bu yerga seni men chaqirdim, unutma. Kasal ekanini men aytdim. Kelganingizdan beri dadang ham, sen ham itdan battar qilyapsiz. Rahmat aytishimiz kerakmi? Xo'jayin. Uydan jo'natishdi. Jumal afandi. Bularni olib kiring. Feride uyg'onganda berasiz. Feride xonim qalay? Yaxshi tuzaladi. Boring Jumal afandi, hech kimni kiritmang. Xo'p, bo'ladi. Men dori olib kelishga ketyapman. Xo'p. Bundan buyon avvalgidek bo'lolmaymiz, bilaman. Juda afsusdaman, Kamron. Chin so'zim. Men ham. Ammo odamgarchilik yuzasidan. Afsuski, hayotda senga o'xshagan odamlar bor. Sen kabi boyvachchalar uchun oson, albatta. Bunday ilmoqli gaplar bilan men kabilarni xo'rlayverma. Sen kabilar kim ekan? Men bu hayotga sendan 10 qadam orqada kirib kelganman. Shu sabab shunday bo'ldingmi? Ko'z yoshlarga to'la hikoyang seni oqlar ekanmi, Selim? Sendek beor, behosiyat, zo'ravon qotilni hech qanday gapiga ishonmayman. Sendan nafratlanaman. Ko'zimga ko'rinma. Kibring tufayli. Yo'q. Otam tufayli. Mana, menda bo'lmagan yana bir narsa. Senga ham otalik qildi. Hammamizga otalik qildi. Nima derdi esingdami? Mana shu yeringizni... Shu yeringizni yaxshi tarbiyalang derdi. Uni asrang, qorayib ketmasin derdi. Esimda albatta. Chunki taqdiringizni o'zingiz yozolmaysiz derdi. Lekin taqdir qarshisida tamoman chorasiz ham emasmiz. Taqdirni yozgan qalamning murakkabligi insonning qalbiga bog'liq. Sen bizning shuncha yillik qadrdonligimizga, do'stligimizga xiyonat qilding. Chippakka chiqarding. Buning ustiga meni jonimga, jononimga, Feridaga ziyon yetkazmoqchi bo'lding. Buni sira kechirib bo'lmaydi. Sen ham meni jonimni olding. Men kelganimda yuragi to'xtab bo'lgandi. Seni o'ylamay qilgan muolajang tufayli. Zohida sen tufayli o'ldi. Seni ko'ra olmagan uchun qon tushdi bechora. Zohida meni sevarmidi? Ha, juda achinarli, shundaymi? Keyin bir kuni men
Feride'ni tasodifan uchratdim. Rejali tasodif. Levent bu taktugli qiz degandi. Shu qizni olginda qarzingni to'la dedi. Bunga u haqli edi. Shuncha yil o'qitdi, o'stirdi. Qarzingni ussang, oilangni ko'rsataman dedi. Oilang deb onamni aytgandi. Bir vaqtlar u meni Leventga sotgan ekan. Yagona maqsadim uni qarshisiga chiqib, nima uchun oyi deb so'rash edi.